Ijtimoiy tarmoqlarda noma'lum shaxsning mast holda ayol kishiga tegajog'lik qilgani aks etgan video tarqaldi. Shundan so'ng jabrlanuvchi qoida buzilgan nisbatan qonuniy chora ko'rilishini so'rab Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasiga murojaat qiladi. Olib borilgan tezkor tergov va surishtiruv ishlaridan so'ng gumondor shaxsiga aniqlik kiritilib, to'plangan hujjatlar sudga taqdim etildi. Jinoyatchilar bo'yicha Mirobod tuman sudida bo'lib o'tgan majlisda hodisa tafsilotlariga oydinlik kiritildi. Men uyga ketayotgan edim. Kutilmaganda oldimda to'xtagan mashinadan bir kishi tushib men tomonga qarab kela boshladi. Yaqinlashib qo'limdan ushlab olmoqchi bo'ldi. U bilan birga borishim kerakligini va shanimga shunga o'xshash boshqa haqoratomuz so'zlarni aytdi. Men juda qo'rqib ketdim. Qo'limdagi telefonni olib tasvirga tushira boshladim. Yana shuni eslaymanki, atrofimda odamlar ko'p edi, ammo birortasi menga yordam bermadi. Nihoyat bir kishi kelib, meni ta'qib qilgan shaxsni chetga olib, uni to'xtatdi. Shu kuni spirtli ichimlik iste'mol qildim. Vokzalga do'stimni kuzatish uchun borgandim. U bilan xayrlashdim. Taksiga chiqqanimni bilaman, qolgani esimda yo'q. Afsuski, shunday voqea sodir bo'libdi. Bu qizdan uzr so'rayman. Nega bunday qilganimni o'zim bilmayman. Oilam, yaqinlarim, qo'ni-qo'shnilarim oldida sharmanda bo'ldim. Jamiyatdan iloji bo'lsa, meni kechirishlarini so'rayman. Qilgan ishimdan pushaymonman. Tomonlarning ko'rsatmalaridan so'ng sud yuz bergan voqea yuzasidan qaror qabul qildi. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183 moddasi bilan aybdor deb topilsa va shu moddaga ko'ra 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Farzandi tengi qizga shirqimlik qilgan shaxs qilmishi uchun qonun oldida javob berdi. Aziz yurtdoshlar, shu kabi holatlarga duch kelsangiz yoki guvohiga aylansangiz, vaqtni boy bermay, zudlik bilan 102 raqamiga qo'ng'iroq qiling yoki yaqin oradagi ichki ishlar idoralariga murojaat qilishingizni so'rab qolamiz.